120 dollardan acayip kocalik kutumuzda davlatim otam cennetim onam degen çiroyli naborimizdan yana biri tayyor bo'ldi. Bunda jazlan holatida Qur'oni Karim, tajvidli Qur'oni Karim, elektronik tasbeht eng qimmatlaridan, mushkambarlarimiz originallaridan, Arabiston sirig'i, zamzam suvlari va tanorg'ular uchun malhamlari solingan. Va bunda musvak pastalari, musvakni o'zi solingan mana zaytun yog'laridan ikkita solingan tongi va kechki duolari, haj va umra duolari va mana onajonimiz uchun chiroyli ro'mollaridan, chiroyli padarishning tasbihlar, otasiga mana qalin do'ppilardan solingan siz payg'ambarimizni ko'rganmisiz degan ajoyib kitoblarimizdan solindi va bunimizni qutularimizni birinchi etajida mana ko'rsanglar bo'ladi. Davlatim otam va jannatim onam degan qalin joy namozlari solingan. Xudo xolasa qutilarimizni ustida davlatim otam, jannatim onam deb yozuvlar tushirilgan mana. Sovg'amizni butun O'zbekiston bo'ylab dastavkasi mutlaqo bepul holatda yetkazib beramiz. Telegram yo WhatsAppdan murojaat qilsanglar inshaalloh nomerlarimiz 93 kodi bilan 098 22 20. Agar sizlar bir kishiga yoki yaqinlaringizga yoki otangiz o'ziga yoki onangiz o'ziga sovg'a qilmoqchi bo'lsanglar, bir kishilik nabollarimiz ham bor buni. Ka'batulloh qutilarimizda har xil islomiy sovg'alarimiz mavjud. Murojaat qilsanglar, inshaalloh yetkazib beramiz.